Barcha-barchaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan men O'shadir Ogun. Qalaysizlar bola, yaxshimisizlar? Anchadan beri video olmaganimga ham ancha bo'libdi. Gapim adashib ketdim gapimda. Xullas. Sizlarga yana bir kanal taqdim etmoqchiman. Eslaringda bo'lsa oldin Temurbek UZB kanali sizlarga maqtay turdim. Va hozir ham o'shani maqtayman. Faqat u nomini o'zgartirdi. Storm UZB. Kirib unga obuna bo'lib qo'yinglar. Kirib unga obuna bo'lib qo'yinglar. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, kattakon rahmat. Uning maqsadi 100 ta obunachi yig'ish. Qani bo'lsam, xayr do'stlar, like va obuna tugmasini bosishni unutmanglar. Ana bitta videolari. Rosa qiziq videolari. Bitta skinni tanlash videosi o'zgartiryapti. Maqtayapti, o'rgatyapti. Bitta PUBG o'ynayotgan, endi bilyapman. Xullas, hammaga xayr do'stlar.